sokulunuz uchun eng zo'r daşlarni qidirib yurgan bo'lsangiz, asl toshlar sizni kutib qolamiz. Aynan asl toshni showroomida tayyor sokullarni taxlab qo'yamiz. Bu ko'rib turganingiz premium toshlardan bo'ladi. Ya'ni importli toshlar. Ironniki, Xitoyniki, Indiyaniki, xullas nerniki kerak bo'lsa topib beramiz. Qaranglar, tayyor sokullarimiz bor. Ko'rasizlar, faskalarni ko'rasizlar. Xullas o'zingiz bahosini berasizlar. Bu yerda tayyor dizayn qo'yib, agar sizda boshqacharoq dizayn bo'lsa, uni ham taxlab beramiz. Muammosi bo'lmaydi. Kelasiz, showroomda ko'rib turganingizdek, keng assortimentda sokullarni taxlab qo'yamiz. Masalan, cho'mdiroq desangiz, cho'mdiroq, ochiqroq svetda desangiz, ochiqroqini qaranglar, korishniy bilan ketgani bor. Inabasini turishini qaranglar. Indiyskiy mramordan tayyorlangan bo'ladi, вообще bogatый turadi. Buni ham ko'rib turganingizdek, yakadon bo'lsa o'zingizga mos razmerda taxlab beriladi. Faskalar ham kerak desangiz, kesib beriladi. Hamma narsasi taxlanib, plus ustadan muammo bo'lsa, ustadan ham topib beramiz. Hammangizni asl toshda kutib qolamiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Rosentr bozorining orqasida joylashgan bo'ladi.